Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar, barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Shahriyor vlogimiz hamda Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi bugun Jondor tumaniga yetib keldi. Bu yerda albatta nabiralarimiz musofir yurtda yurgan aziz buvijonimiz, Obidaxon buvijonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklash maqsadida tashrif buyurganmiz. Musofir yurtda yurgan nabiralari Ulug'bek akamiz nomlaridan qolaversa o'z bag'rlarida yurgan farzandlarining nomlaridan albatta tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Qo'limizdagi ushbu jannatim onam deb yozilgan guldasta aynan barcha farzandlar nomlaridan topshiriladi. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Ana daqiqalarda biz ularning xonadonlariga kutilmaganda jonli ijrodagi taronalar bilan tashrif buyurmoqdamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Buxoroda hozir salqin havo tushganiga qaramasdan biz hozir onajonimizga iliq kayfiyat ulashamiz. Qani ketdik. Demak azizlar, onajonimizning tavallud ayyomlariga o'zgacha tayyorgarliklar ko'rilgan ekan. Biz hozir ularning xonadonlariga kirmoqdamiz. Qani ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyatganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyatganim dil xumorim, ko'zimning nuri Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz onajon. Bugun mana shu faizli xonadondan sizni qidirib keldik. Topinchi kimni nomidan keldik onajon? Rahmat, rahmat. Topinchi kimni nomidan keldik? Nabiralar nomidandir-da. Bugungi davramizda yetishmayotgan nabirangiz Ulug'bek akamiz nomlaridan. Qolaversa mana shu yerda o'tirgan barcha qizlaringiz, o'g'illaringiz nomlaridan biz tashrif buyurdik. Ushbu qo'limizdagi jannatim onam deb yozilgan guldastani aynan siz uchun barcha farzandlar nomlaridan topshirib qo'yamiz. Qarsaklar sadosi ostida. Doimo sog'-salomat bo'ling. Har doim farzandlaringizni namozlarda duo qilib yurishingiz uchun barcha farzandlaringiz niyat qilgan ekanlarki, ushbu Qur'on Karim to'plamini albatta onajonimga taqdim etaman deya. Yordam berib qo'yasizlar, onajonimizga yordam berib qo'yasizlar. Obidaxon onajon, xursand bo'ldingizmi? Rahmat. Bularni hammasi sizni xursandchiligingiz uchun. Musofir yurtda yurgan nabirangiz Ulug'bek akamiz aytib o'tdilar, bu jonim biz uchun eng qadrdon inson. Biz ularni yaxshi ko'ramiz. Mana shu musofir yurtda bo'lsak ham qalban ular bilan birga ekanligimizni bildirib qo'ying dedilar. Hozir ko'zingizda yoshlarni ko'rib turibmiz. Bu ham bo'lsa albatta quvonch ko'z yoshlari, to'g'rimi? Ilohim, hamisha ko'zingizda quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. G'am ko'z yoshlarini hech qachon ko'rmang deya niyat qilib qolamiz. Mana shu yerdagi barcha aziz mehmonlarimizdan iltimos qilamiz, diqqat saqlab turasizlar. Hozir onajonimizga so'z navbatlarini beramiz. Marhamat. Hozir bizni nabirangiz kuzatib turibdilar. Chiroyli niyatlaringiz bo'lsa yo'llab o'tasiz. Hammalariga sog'lik, salomatlik tilayman. Ilohim, nabiralarim, qizlarim, o'g'illarim, eng mendan hozir yaqin bo'lgan Ulug'jon nabiramga, alangalik hammalariga salom. Ularga cheksiz umr, sihat, salomatlik tilayman. Mendan ham ortiq bularga Xudo umr bersin, cheksiz umr bersin. Nima yurtlarga yuribdi Ulug'jon, sog' salomat bo'libdimi? Sog' salomat kelib yana bag'rimizga kelsin. Doim hammalaringiz xush kelibsizlar aziz mehmonjonlar, aziz ukalar, qudolar. Hammalaringiz xush kelibsizlar, xush ko'rdik abalaringizni. Rahmat. Yana uylarimizga, faqat to'ylarga, yaxshi kunlarga kelishlaringizni tilab qolaman. Sog' bo'linglar, hammalar sog' salomat bo'linglar. Rahmat kattakon. Rahmat. Doimo
Doimo mana shunday faizli kunlar xonadoningizda bardavom bo'lsin. Bunaqa davralar to'ylarga ulanib, to'ylarda barcha farzandlar bilan birgalikda yelkama-yelka turish baxti sizga nasib ro'z aylasin onajon. Hamisha sog'-salomat bo'ling. Yuzingizdan kulgu tabassum arimasi. Ulug'bek akamiz aytib o'tdilar, bu jonim bilan birgalikda xolajonlarim, Xolidaxon onajonim borlar dedilar. Xolida opamiz uchun albatta chiroyli jonli ijrodagi tarona bo'ladi. Hozir ayni daqiqalarda aynan Ulug'bek akamiz nomlaridan ushbu jonli ijrodagi tarona hirgoya qilinadi. Marhamat. Sho'x turparda uloq chopaydi. Saroy qurib tomin yopaydi. Ona seni unutganim rost. Qo'ling tutim tuzguncha bo'yba. Xolidaxon onajon, assalomu alaykum. Bugun biz sizlarni albatta mana shunday xursandchilik kunda xursand etish maqsadida tashrif buyurdik. Ushbu jonli ijrodagi tarona Ulug'bek akamizning iltimoslariga ko'ra aynan siz uchun va barcha onajonlarimiz uchun yangradi. Jonli ijrodagi tarona albatta sizga ma'qul keldi degan umiddamiz. Davom ettiramiz, marhamat. Ona seni unutganim rost. Ming malakning xayoli boshlayay. Ona seni unutganim rost. Bolam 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 didinga nima qilding bolamdan ona bolam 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 didinga nima qilding bolamdan ona rahmat deymiz kattago doimo sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Hozir Obidaxon onajonimizdan chiroyli niyatlarini tinglab o'tdik. Ana endi esa sizga so'z navbati yetib keldi onajon. Hozir bizni musofir yurtda yurgan holatda Ulug'bek akamiz kuzatib turibdilar. Ular aytib o'tdilarki, onajonim borlar, barcha xolajonlarimga meni nomimdan salomlarimizni aytib qo'yinglar dedilar. Hamma-hammaga salomlarni aytib o'tamiz. Salomlar tabriklaylik endi. Tezlik, oldinroq keling. Marhamat. Bugun onajonimni tavallud topgan kunlari, onajonimiz bizni soyabonimiz. Jannatim onam bu kishi nabiralar uchun jonlarini beradilar. Ulug' jonga ham katta rahmat. Shunday tashkil qilgani uchun ilohim doimo sog' bo'lsin. Ishlari baroridan kelsin. Doimo oilasi boshida sog' salomat bo'lsin. Hammamiz biz 7 ta og'ayni, hammamiz ana nabiralar, el avlodlar, hammani nomidan onajonimga faqat sog'lik tilayman. Ona jonim doim sog' bo'lsinlaru 120 ga kirsinlar. Nabiralarni, abiralarni tuyini ko'rsinlar. Doimo bizni hamma ishimizda boshchilik qilsinlar. Doimo sog' bo'lsinlar. Shoir aytadiku, onasi borlar, onani qadriga yeting. Shuning uchun hozir tirikliklarda hamma nima qilsa qilishimiz kerak. Doimo sog' bo'lsinlar. Boshimiz ustida doim soyabon bo'lsinlar. Faqat sog'lik tilayman. Rahmat. Ulug'jonga katta rahmat. Rahmat kattaga rahmat. Musofir yurtdan sog' salomat kelsin. Mana shunday faizli kunlar xonadoningizda bar davom bo'lsin. Ulug'bek akamiz aytib o'tdilar, bobojonimga mana shunday surpriz qilmoqchi edim, lekin menga armon bo'lib qoldi. Mana shu kunni albatta bobojonim ko'rayotgan ekanlar, mana shu kunlarga yetkazgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz deb qo'ydilar. Ilohim har doim farzandlar e'zozida ularni baxt va kamolni ko'rib yuring aziz onajon. Mana shu xonadoningizda har doim to'y tomoshalar bo'lsin deya niyat qilib qolamiz. Onajon deb yig'lamagan yurak yurakmas. Onajonim siz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun, o'zi yemay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni ular uchun. Jannatlardan o'zga tilak tilak emas. Onajonim siz kirsam jannat kerak emas. Makka yu Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomin solib boray. Onajonimning doimo duosin olay. Yulduz oysiz falak falak emas. Onajonim siz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlar barcha farzandlaringiz nomlaridan aytilgan so'zlar hisoblanadi. Rahmat kattaga. Nasib bo'lsa bu jonimni haj safarlariga olib borish niyatim bor dedilar. Mana shu niyatlarga ham Alloh taoloning yetkazsin. Barcha mana shu yerdagi aziz onajonlarimizni ham ko'zlarida mana shunday quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. Ham ko'z yoshlarini hech qachon ko'rmanglar degan niyat qilib qolamiz. Har doim sog'-salomat bo'lsalaringiz farzandlaringiz uchun eng katta baxt mana shu hisoblanadi. Onajonlarimiz uchun bitta qarsaklar chalib qo'yamiz. Rahmat kattaga. Xolida opa, siz xursand bo'ldingizmi? Chiroyli niyatlaringizni albatta Ulug'bek akamiz aytib o'tdilar. Onajonimdan ham chiroyli niyatlarini tinglab o'tinglar dedilar. Marhamat, sizga hozir so'z navbatlarini beramiz. Bitta qarsaklar chalib qo'yaylik. Marhamat. Hamma sog' salomat bo'lsin, xayr.
Anca onam bir ziyarma gelirsinler. Hammamızın başımızın üstüne doyum sağ salamat bilsinler. Naviralar hammanın üstüne sağ salamat bilsinler doyum. Hammaga sağlık, salamatlık dilerim. Hoş gelipsinler hamma mehmonlar. Rahmat katıga, rahmat. Marhamat opacığım, marhamat. Ona canım mukaddes zor. Hayatımız ki dünyanın tengligi kelajagimiz umididir. Ona canım bir qo'llarida beshikni, bir qo'llarida dunyoni tebratgan buyuk zotdir. Ona canım boshimizda quyoshdek nur sochib mangu boqiy umr ko'ring. Mehr suti berib, ko'p ardoqlab, baxt to'la qalb ila bizni quchoqlab, doimo boshimizda doimo bo'lib soyabon, farzandlar baxtiga bo'ling doim sog'. Rahmat katta, rahmat. Rahmat. Ana endi Ulug'bek akamizning talab va istaklariga binoan hozirgi so'z navbatini Umid akamizga beramiz. Tojonim borlar dedilar. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin aka. Xush kelibsizlar. Unam yuzga kirsinlar. Boshimizga hamisha soya bo'lib o'tirsinlar. Sizga sog'lik, salomatlik. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Rahmat. Onajon, sizni hozir butun dunyodan musofirlar tomosha qilib turibdi. Ular ham sizga qarab hozir havaslari kelyapti. Albatta mana shunday farzandlar baxtiga, ularning baxtu kamolini ko'rib turganingiz albatta farzandlar uchun eng katta baxt mana shu hisoblanadi onajon. Hamisha mana shunday kunlarga barcha-barchani yetkazsin deya biz ham niyat qilib qolamiz. Eslab ko'ring, siz bundan bir necha yillar avval mana shu farzandlaringizni tetapoyaligidan xuddi mana shu faizli kunlargacha yetkizgan siz aziz onajonimiz hisoblanasiz. Hamisha mana shunday yuzingizda kulgu tabassumlar bo'lsin. To'y tomoshalarini ko'rib yuring va albatta to'y tomoshalarida barcha farzandlarga bosh bo'lib, ularni duo qilib yurishdan hech qachon charchamang. Qarsanglar siz uchun. Salomat bo'ling. Azaldan bir gap qolib kelganki, hech kimsa tanlamas ota-onani. U kimdan tug'ilsa, shudur onasi, uni kim yaratsa, shudur otasi. Qay kunga duch kelsa, shu zamonasi. Yangilash mumkindir bu zamonani, ammo yangilab bo'lmas ota-onani. Bu o'tmishning gapi, bilmadim ro'yodir chindir, bu kalomdan hikmat topadi kimdir. Yana kimdir nuqson axtarib yashar, ba'zilar o'z aqlidan maqtanib yashar. Kimningki tafakkuri bo'lsa ziyoda, onajonisini ulug' tutsin dunyoda. Onasiz qolmasin hech qanday go'sha, onalar poyiga joningni to'sha. Qarang, yuzlariga ajin oralab qolgan. U bir umr farzand deb yugurib chopgan. Peshona teridan topgani halol, farzandga sarfaylagan, bekam, bemalol. Agar bo'lsa vijdon aylangiz javob, ota rizoligi eng ulug' savob. Onajoning esa boshinga ko'tar. Bu dunyo g'animat, bu kunlar o'tar. Ayni damda kimdir kimgadir farzand, bu dunyo misoli charxpalak. Garchand kimki ota-onasiga qanchalik hurmat aylasa, shuni qaytaradi. Kichkintoylari unib o'ssin jajji jonajonlarimiz bor bo'lishsin sizday onajonlarimiz hamisha sog' salomat bo'ling onajon. Rahmat. Bugun xursandchilik kun, to'g'rimi? Mana shu xursandchilik kunga yanada kayfiyat ulashish maqsadida hozir sizni va mana shu yerdagi barcha sizni qurshab turgan farzandlaringizni, yaqinlaringizni, nabiralaringizni hammalar raqsga chorlasak bo'ladimi onajon? Bediden iman, biyo mahtub dar olmaz. Biyo azizam, biyo sabram sar olmaz. Bediden iman, biyo mahtub dar olmaz. Biyo azizam, biyo sabram sar olmaz. Meduni kalbam, orum nadorim. Dusti na iman, kide kararim. Zanciri bokun, sivu divo na iman. Men tesoram bio bixona iman Tu umidi mani bizor mardum bidunam Hame eşqi tu ro du chashmi man bixonam تو خورشید من منظره مختاجی دارم بیا گرمی به دل بدانی من اگرچی دارم فقط یک روزی تو جدا میشم که تو یگاره میدونی قلبم آروم نداری
hayatım nur. Buradan eyman, biyo mahtub dar olmaz. Biyo azizem, biyo sabram zar olmaz. Bididan eyman, biyo mahtub dar olmaz. Biyo azizem, biyo sabram zar olmaz. Biz aqo ona jonimiz hozir mehmonlar kuzatish bilan ovoralar. Siz albatta Ulug'bek akamiz aytgancha bor ekansiz. Bu jonim mani mehmondo'z bu jonlardan bittalari. Albatta mana shunday mehmondo'stliklar bizga eng katta yoqqan joylar mana shu mehmondo'stliklari. Bizni yaxshi ta'lim tarbiya qilganlar deya ular albatta alohida ta'kidlab o'tdilar. Bitta mana shu yerdagi barcha mehmonlar bilan birgalikda hozir bitta qo'limiz duoga ochamiz. Siz esa hamma-hammani duo qilib qo'yasiz. Qolaversa Ulug'bek akamizni ham duo qilib qo'yasiz. Anam tu xursandchilik shavat doim tuyuba umdana xudo taqdir kunad. Hamma tu xush omaditun. Doim sog' salomat hamma tu bo'lsin, sog'um deton salomat reton. Hamma xonadona bu faqat anam tu tinji omonlik. Allohu akbar.